Menga gap qaytarmang, kelin, tilingizni o'ng qarich qilib. Men bu uyni bekasiman. Man ham bu uyni bekasiman. Baribir qachondir ketasiz-ku. Keyinchi, oyijon, qachon siz shu uyda bo'lsangiz, janjal bo'laveradi. Voy, shunda men sizlarga malol keldimmi? Voy, ko'rgan kunim qursin. Voy, mani o'g'lim ham, kelinim ham bu uydan haydadi. Men o'z uyimga sig'madim. Undan ko'ra qariyalar uyiga ketaman, kelin, mendan qutulasiz. Tinchgina osh tuzimni beminnatgina yeb yashayman. Tushundingizmi? Ketaman. Ketdim. Oyi. Jonim o'g'lim, men bu uyni tark etdim. Oh, Asmaranda endi ancha dard cheksam kerak. Xotining meni uydan haydadi. Mansiz baxtli hayot kechir, bolam. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Oyi. Hech narsa qilmaydi, yasha, vachacha. E, vachacha, vachacha. Eh, oyi. Qatlida xo'ruzor bo'lib yuribsiz. Oh, oh, ot, ot, hozir. Voy, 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 o'lay. So'yib qo'ydi-yu. Bir tiyin pulingiz yo'q. Qorningiz ham ochib ketgandir, ona. Eh, onama, onama. Man xotin quli bo'lib qoldimmi? Voy, master, Asmaran degan yilli ekan. Voy, dahshat, o'rtoq. O, cholim ham erta o'lib ketdi. Menga bitta er yetishmayapti de hozir. Qanaqa erkakman o'zi? Onam xor bo'ldi. Одной головы соседи на весь пух и прах. O, Kamosh, seyfda 3000 dollar pulim bor edi-yu. Qani?